Muhimmi? Ha, kiring. Samolyoting nechida? 8da. Hali vaqtli-ku, shuncha vaqt bor. Hozir hamma narsamni tayyorlab ketaman. Ishlarim ko'p. Kurtkani nima qilasan? Salqin ekan Turkiya. Tushunarli. Xohlasang narsalaringni taxlab beraman. Shart emas, o'zim taxlayman. Bering. Vrach nima dedi? Yana o'sha gap. Nima ekan? Iloji boricha chalg'itish kerak deyapti. Uyni o'zgartiringlar deyapti. Aytmadingmi? O'zi endi boshqa uyga ko'chdi. Onasini eslatmaslik uchun hamma narsalarni yig'ishtirib tashladim. Bitta ham rasmini, kiyimini qoldirmadim-ku. Endi doktor shunaqa deyapti. Yana qanaqadir to'garakami, nimagadir borsin deyapti. Suzishgami, raqsgami, bilmayman. Mayli. Doktor aytgan bo'lsa qilamiz. Raqs yaxshi. Yaxshi, qomatiga ham yaxshi bo'ladi. Undan xavotir olma, o'zim olib borib olib kelaman. Tanishlarim bor. Boshqa narsadan xavotir olyapman. Go'da savol bersam eshitmaganga oladi. Kayfiyati yaxshi bo'lsa boshini qimirlatib javob beradi. Bilmadim. To'g'risini aytsam, yana gapiradimi, gapirmaydimi qo'rqib qoldim.